Alaykum, hurmatli obunachilar. Og'am kelishdi. Sulaymon choyxona ro'parasida Pik magazinimizda mana спецтехника larimiz ochilgan. Kimga nima qiziq bo'lsa, оптом narxda mana kara, hop, погрузчик mini aka, mana ko'raverasizlar. Mana holatlari. Hop, karamiz 2 tonnali, погрузчик imiz 8 kiloli, xudo xohlasa. Bunisi 1 tonnali aka. Hop, bunisi karamiz 2 tonnali, мешалка miz bor mana. Motorli aravacha, mana bu yerda 400 kiloli рог li, 600 kiloli рог li. Skuterimiz traktorli, mana ikkitasi bitta, ham traktor yer haydashga mo'ljallangan, ham skuter. Bu tarafda mana motoristlarimiz uchun 3 tonnali kranimiz, mini kran ручной ishlaydi. Hop, рог limiz tarozili varianti, ham ko'taradi, ham massa ko'rsatadi. Рог limiz mana простой varianti. Kimga nima qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz.